Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, Oshxona Saras kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar uchun dadajonim toy kabob qilishni ko'rsatib beradilar. Juda ham mazali bo'lib chiqadi. Ishimizni 3 cho'mich yog' solishdan boshlaymiz. Va ahamiyatli bo'ling, yog'ingiz juda ham qizib ketmasin, chunki qizib ketsa go'shtlarimiz qotib qoladi. Go'sht yumshoq chiqishi uchun ko'p qizimagan bo'lgan yog'ga go'shtlarimizni solib olishimiz kerak bo'ladi. Go'shtlarimizni yaxshilab aralashtirib olganimizdan keyin ustidan ziravorlarimizni ham solib chiqamiz. Videoda ko'rib turganingizdek, biz zira, tuz va vegeta ishlatdik. Tabga ko'ra esa achchiq qalampir ham solib sepib yuborsangiz bo'ladi. Endi piyozimizni solib olib, yana aralashtirib olamiz. Bu ovqatimiz boshqa ovqatlarga qaraganda ko'p mehnat talab qilmaydigan, lekin juda ham mazali bo'lib chiqadigan ovqatlarimizdan biri. Ovqatimizni solib qo'yib, boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lsak ham bo'laveradi. Biz ovqatimizni iftorlik vaqtidan 3-3,5 soat oldin qo'yib qo'ydik. Past olovda bemalol iftorlik vaqtigacha tayyor bo'ldi. Endi piyozlarimizni aralashtirib bo'lgach, qozonimizni qopqog'ini yopib qo'yamiz va gazimizni tagini past olovga qo'yib qo'yamiz.
Tayyor bo'lmasidan, ovqatimiz tayyor bo'lmasidan 20 minut oldin pomidorlarimizni yaxshilab ustiga terib chiqamiz va 20 minutlardan keyin bemalol ovqatni sussak bo'ladi. Juda ham mayin, juda ham mazali bo'lib chiqadi. Ta'mi og'zingizda qoladi. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Kanalimizga obuna bo'ling, like tugmachasini bosing va o'z izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.